Muhammad Xoliy Maqsudi Ibodati Islomiyya. Bismillahirrohmanirrohim. Birinchi qism. Din va shariat. Din va shariat o'zi nima? Alloh taoloning bandalarga yuborgan hukmlar to'plami. Alloh taolo bandalarga qanday hukmlar yuborgan? Bandalarga dunyo va oxirat rohatlariga yetishmoqlari uchun to'g'ri yo'l yo'riqlardan iborat hukmlar yuborgan. U hukmlardan qanday ishlarning bayoni bor. Banda qilishi lozim bo'lgan va qilishi taqiqlangan vazifalarning bayoni bor. Alloh taolo din va shariat hukmlarini bandalarga qaysi yo'l bilan bildirilgan? Alloh taolo bandalar ichida eng loyiqlarini payg'ambar etib sayladi va o'sha payg'ambarlarga farishta Jabroil alayhissalom vositasida din hukmlarini o'rgatdi. So'ngra payg'ambarlar u hukmlarni odamlarga yetkazdilar. Iymon va islom. Iymon o'zi nima? Alloh taolodan kelgan haq dinga ishonmoq iymondir. Islom nima? Alloh taolodan kelgan haq dindir. Bu dinga ishonib, shu dinda buyurilgan vazifalarni bajarishga intilish barcha bandalarning burchidir. Bizlar qaysi payg'ambarning ummatlarimiz? Muhammad alayhissalomning ummatlarimiz. Muhammad alayhissalomga kelgan dinga ishonib, o'sha dinda buyurilgan amallarni qilamiz. Taqiqlanganlarni esa tark etamiz. Alloh taolodan Muhammad alayhissalomga kelgan dinning nomi nima? Islom. Alhamdulillah, biz ushbu dinga e'tiqod qo'ygan mo'min musulmonlardirmiz. Amal nima? Bandaning hayotda qilgan ishlari. Islomda bandaning amali necha qismga bo'linadi? Hammasi 8 qismga bo'linadi. Birinchisi farz, ikkinchisi vojib, uchinchisi sunnat, to'rtinchisi mustahab, beshinchisi muboh, oltinchisi harom, yettinchisi makruh, sakkizinchisi esa mustakrah. Ushbu 8 qism amalning ba'zilarini bajarish, ba'zilarini bajarmaslik shart. Ya'ni ayrimlarni qilmaslik ixtiyordir. Farz qanday amal? Farz Alloh taolo buyurgan amaldir. Uni qilgan kishi savob topadi. Uzrsiz bajarmagan kishi gunohkor bo'ladi. Uning zarurligiga ishonmagan kishi esa kofir va iymonsiz sanaladi. Farz amali qaysi holatlarda ko'rinadi? Alloh taologa iymon keltirish, islom dinidagi 5 vaqt namozini o'qish, Ramazon oyida har kuni ro'za tutish, zakot berish va haj qilish. Vojib qanday amal? Vojib islom dinida bajarilishi shart bo'lgan amal. Uni bajargan kishi savob oladi, bajarmagan gunohkor bo'ladi. Vojib amaliga ishonmagan kishi kofir va iymonsiz bo'lmasa ham katta gunohga botadi. Qanday amallar vojib amalga kiradi? Vitr namozini o'qish, hayit namozlarini o'qish, sadaqa va fitr berish, qurbonlik so'yish, Qur'onda sajda oyatlari o'qilgan paytda sajda qilish kabilar. Sunnat qanday amal? Payg'ambarimiz Muhammad alayhissalomning qilgan amallari. Sunnat amalini qilgan kishi savob topadi, qilmagan kishi gunohkor bo'lmasa-da, qiyomat kuni malomatga qoladi. Payg'ambarimiz shafoatlariga loyiq bo'lmaydi. Sunnat amali nimalardan ko'rinadi? Yaxshi ishlarni Bismillahirrohmanirrohim deya boshlash, mo'min kishilarga salom berish, Qur'on o'qishni A'udhu billahi minash shaytonir rojim so'zlari bilan boshlash singari amallar. Mustahab qanday amal? Mustahab payg'ambarimiz Muhammad alayhissalomga ba'zan bajargan va ba'zan bajarishni lozim ko'rmagan amaldir. Uni qilgan kishi savob topadi, ammo qilmasa gunohkor bo'lmaydi. Qiyomat kuni azob va malomatga ham qolmaydi. Mustahab amaliga qanday yumushlar kiradi? Nafl namozini o'qish va nafl ro'za tutish, nafl sadaqa berish va doim tahoratli yurish kabilar. Muboh qanday amal? Muboh shunday amalki, qilinsa ham, qilinmasa ham durust bo'laveradi. Undan savob ham, gunoh ham topmaydi. Qilmaslik bandaning ixtiyoridadir.
qanday amallar mubohga misol bo'ladi? Halol taomlarni yeyish, halol ichimliklarni ichish, o'tirish, turish, yurish va zararsiz so'zlarni so'zlash. Harom qanday amaldir? Harom islom diniga qat'iy taqiqlangan amaldir. Uni qilgan kishi qattiq gunohga botadi. Uni halol deguvchilar kofir va iymonsiz hisoblanadi. Qanday ishlar harom qilingan? Nohaq odam o'ldirish, odamzod va hayvonotga zulm qilish, g'iybat qilish, o'g'irlik, yolg'onchilik, aroqxo'rlik va zinokorlik kabi ishlar. Makruh qanday amal? Makruh islom dinida taqiqlangan amal. Makruhni qilmagan kishi savobga qoladi, qilgan ishi esa azoblanishi mumkin. Uni qilgan kishi kofir bo'lmasa-da gunohga botadi. Makruh amali nimalarda ko'rinadi? Masjidda tuflash, fahsh, nag'malarga quloq solish, odobsiz she'rlarni kuylab hofizlik qilish, odamlar ichida masxarabozlik qilish, uyatsiz she'rlarni bitish kabilar makruh amallardir. Mustakrah qanday amal? Mustakrah shunday amalki, uni qilgandan ko'ra qilmagan yaxshiroq. Qilgan kishi gunohkor sanalmasa-da odobsiz bo'ladi. Qiyomatda azobga qolishi mumkin. Mustakrahga qanday amallar kiradi? Taomni katta yeyish, bozorda, ko'chada ovqatlanish, baland ovoz bilan kekirish va hayqirib esnash kabilar. Balog'at va oqillik, farz, vojib, sunnat amallarni qilish va harom, makruh, mustakrah amallarni qilmaslik kimlarga buyurilgan? Balog'at yoshiga yetgan va aqlni tanigan kishilarga. Balog'at yoshidagilar kimlar? Kamolotga yetgan kishilardir. Go'daklar balog'at yoshida emaslar. Kimlarni oqil desa bo'ladi? Aqlli kishilarni, aqli zaif odamlarni oqilalar hisobiga kirmaydi. Go'daklar va devonalar farz va vojib amallarni ado qilmaslari yoki harom amallardan saqlanishga qodir bo'lmasalar gunohkor bo'ladilarmi? Gunohkor bo'lmaydilar, chunki ular uzrlilardir. Necha yoshdan balog'atga yetadilar? O'g'il bolalar erkaklik alomati bilinganida, ya'ni 12 yoshga to'lganlarida, qizlarda qizlik alomatlari zohir bo'lganda, ya'ni 9 yoshlarda. Mazkur yoshlarda ul alomatlar zohir bo'lmasa, necha yoshdan balog'atga yetgani hisoblanadi? 15 yoshlarda. Bolig' va oqil bo'lgandan so'ng har bir kishining umri oxirigacha shariat buyurgan har bir amalni qilish va man etilganini qilmaslik lozim bo'ladi.